biz Afg'onistonga shu o'zbek adabiy tilini boyitish, takomillashtirish masalalarida bir maslahatlar qilishga, suhbatlar qilishga kelganmiz va bu aytishlaricha o'zbek delegatsiyasining shu 25 yil mobaynida eng birinchisi va bundan keyin ham delegatsiyalar albatta keladi va kelajakda biz o'ylaymizki, Afg'onistonda o'zbek adabiy tilining rivojlanishi, taraqqiy etishi, takomillashuvida bu yerdagi hamkasblar bilan birgalikda, hamkorlikda juda katta ulug' ishlarni amalga oshiramiz. Va umuman olgan gaplar o'sha Afg'oniston o'zbeklari va O'zbekiston o'zbeklarini orasidagi o'sha tillarini nima farqlari bor, shular ustiga umuman bas qildilar. Qanday bir kelsalar bular o'rtaga tilda mushkulini hal qilsak, yana bu tushunarli ikki taraf ham bo'lsa deb. Chun bularni aytishlaridan bo'lsa, professorlarda to o'sha oktyabr ularda nimasigacha Afg'oniston va nimani O'zbekistonda ichiga kelishmovchilikda yo'q edi. Mana undan keyin kelganga tili biroz uzoqlashganga, mana shuni bo'lsa bas qildilar, bu o'zlarini aytishdan bo'lsa biz dayron ikki haqiqat qolamiz. Ana endi biroz yaroq kelsaydi tosh o'rtadagi o'sha farqlilar tili bizga bor, shu ko'tarilishi uchun bular professorlar kelgan edi va yaxshi basdan bo'ldi, sarpuldan ham o'yitishib kelgan edilar. Bu yerdan ham o'sha katta professorlari kelgan edi, Navoiy, shu Toshkentga Navoiy pantini tomonidan kelgan edi. Bular umuman olganga shu bolardan bas. Ko'p va'dalar berdilarki, umid qilamiz bularni yo'lga piyoda qilsalar. Birisi shu mostalik haqida ediki, talabalarimiz form bo'lgandan keyin mostalikka boradilar va kitoblari bizlarga yangi kitoblar keltirdilar. Inshaalloh bulardan shu talabalarimiz yaxshilik bir sifatiga foydalanib va foydalanadilar va bizlardan ham ba'zi kitoblar asarlari bizga ustozlar tomonidan chiqqan edi, ustozlar tomonidan ularni O'zbekistonga yuborildi. Til masalasi eng dolzarb masala bo'lib turibdi. Juda ko'p tillar o'lik tilga aylanib ketayotgan bir paytda o'zimizning tilimizni nafaqat asrab qolish, boyitish, rivojlantirish yo'lida biz ziyolilarning zimmamizda juda katta vazifalar turibdi. Agar biz bu vazifalarni sidqi tildan amalga oshirmas ekanmiz, men o'ylaymanki biz Alloh oldida ham, xalqimiz oldida ham gunohkor bo'lib qolamiz.